assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar youtube ishqozlari mana bugun haftaning e, dushanba kuni 6 iyulla bugun biz farg'ona viloyati rishton tumanidagi mahallalardan e, biridamiz bugungi video syomkamiz ko'rib turganingizdek juda ham bir chiroyli ajoyib ixchamgina uy proekt haqida bo'ladi qishloq sharoitida solingan uy proekt haqida bo'ladi mana bu taraflari bog' mana qishloq sharoitida solingan uy proyekt haqida bo'ladi shunda qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz bu uyimiz solinganiga roppa rosa bir oy bo'ldi bir oy oldin boshlangandi mana hozir shu darajagacha keldi tomi yopilgani yerda g'ishti urildi tepasiga seysmo poesi seysmopoyes bilan nimalari balar quyilibdi nima deydi primichkalari hammasi bitta qo'yilidi juda bir chiroyli chiqqan uyimiz 6 e, xona koridor bilan yetti xonadan e, tashkil topgan ekan xonalari shu uyimiz haqida bo'ladi qo'ldan kelgancha yoritib berish harakat qilamiz videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa videoyimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz ekraningizni o'ng tomonida pastki tarafida qizil подписаться tugmasi bor o'shani bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz qani bizdan yovoqlashmang hozir biz nechta g'isht ketdi pishgani qancha xomvushi qancha usta pullari hammasini yoritib beramiz bu o'sha o'n besh yigirma kun oldin qurilib bitirilgan uyimiz bir oy oldin noldan boshlangan shu poydevoridan quyilgan uyimiz mana bu tarafı, orqa chorvoq tarafı, bu tarafga a лестницаlar qilingan ekan bu tarafda o'sha tualet tandirxona oshxonalari orqada bo'lar ekan mana juda bir puxta o'ylangan uy chizmasi ekan hozir bir boshdan shuni yoritib beramiz qani videolarimizni qo'llab quvvatlab qı layk like bosib подилсься shunda поделисься tugmasini bosib boshqa gruppalarga do'stlaringizga aka ukalarga yuborib tursalaring shu uyimizni chizmasini ko'rib o'zlariga ma'lumot olishsa xursand bo'lamiz siz ham nima deydi yaxshilik qilgan bo'lasiz biz ham yaxshilikka sherik bo'lib qolamiz xudo xohlasa qani biz boshladik hurmatli obunachilar mana video съемкаmizni boshladik mana qo'limda qog'oz turibdi hammasini yozib olishgan ekan ukamiz gap yo'q uyimizni tashqarisidan tashqariga eniga birinchi o'n ikkiga o'n olti bir yuz to'qson ikki kvadrat metr ekan uyimizni joylashgan joyi padi ikki sotixga uyimizni proyekti joylashgan ekan uylarni proyekti yo'q ekan buni shunday e bitta joydan ko'rib kelishib o'zlari shunday ustalarni olib borib ustalarga ko'rsatib turib shunday shunday ustalar kelib o'zlari razmerga qo'yilgan ekan shuning uchun uyni chizmalarini ko'p obunachilar so'rashadi chizmasini tashab qo'ying deb telegram gruppamizga o'zi chizmalarni tashlab yboradik bozor olami deb lotin e, harfida yozsangiz chiqadi e, telegram kanalimiz o'sha şey, yerda bundan oldingi uylarimizni agar chizmalari bo'lsa tashlab yuborganmiz kirib ko'rishingiz mumkin Ee, bu uyni chizmasi yo'q ekan xullas bitta joydan ukamiz ko'rishgan ekan borib ustalarni olib borib o'sha betonni quyishdi tagida o'sha paydevorni quyishdi olib borib ko'rsatib ustalarimiz kelib o'sha uyni ko'rib turib keyin qilishgan ekan afsuski chizmasi yo'q ekan shuning uchun xafa e, bo'lmaysizlar degan umiddaman sha e, ikki сотка joylashgan ekan uy proyektimiz 12 ikkiga 16. olti 12 o'n 16 o'n olti qilib katta katta deraza qo'yilgan ekan oldiga endi hozir bir boshdan aytamiz mana ukamiz hammasini yozib nima qilib borishgan ekan birinchi расходlarni aytamiz keyin общий sumма oxirida qancha ketgan uylarimizni razmerini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz endi xudo xohlasa yaqin kunlarda tomiga o'sha to'rsini tashashib tomini yopishib loy bosishib keyin shipir qoqisharekan xudo xohlasa bitgandan keyin mana shu uyimizni xudo xohlasa syomka qilib chiqarib beramiz juda chiroyli tushgan oldini manaa o'ralibdi oldinda darvozaxona bo'lar ekan kelajakda oldi shu kichkinagina hovli bo'lar ekan xudo xohlasa bir e, o'n beshga o'n besh joymiz ekan o'ralgan mana bu yerda paxta bilan qilingan uylarimiz ham bor ekan afsuski egalari yo'q ekan bu ham bitirib qo'ygan joyda ichilarini remont qilib bitirgan ekan tashqarisi bitgan yo'q ekan hali xullas ketdik bu uyimizni poydevoriga ikkita kamazda tosh ketgan ekan besh yuz mingdan bir millionga tosh olishgan ekan hali aytib o'tgandek bu uyimiz boshida boshlangandi bir oy bir yarim oy bo'lgani yo'q o'sha işte bir oy oldin boshlangan o'sha işte, tagidagi poydevor qo'yilishi shuning uchun e, narxlari o'sha ikki ming yigirmanchi yil işte, iyul oyiga ko'ra narxlari sh shu sanaga to'g'ri kelyapti balkim bu videoimizni uch to'rt yildan keyin ko'rgan obunachilarimiz bo'lsa aka ukalarimiz bo'lsa to'g'ri kelmasligi mumkin shuni to'g'ri tushunasizlar bu 2020 ming yigirmanchi yil solingan uyimiz e, narxlari shu yildagi narxlar ikki kamas tosh besh mingdan bir millionga tosh olishgan ekan shag'al yetti kamas sha'al ketgan ekan uch yuz mingdan ikki million yuz mingga shag'al olishgan ekan endi bizni rishton rayonida rishton tumanida shag'al toshlari narxi shunaqa arzonroq yuradi boshqa nimalarga qaraganda meni fikrimcha arzonroq ekan nimaga deganda kommentariyada ko'p aka ukalarimiz obunachilarimiz yozishyapti shag'al toshlar sizlarda arzon ekan deyishyapti bizda shunaqa arzonroq ikki kamaz shahal ikki kamaz tosh yetti kamas shag'al ketgan ekan sementimiz общий tagiga to'qqiz tonna sement uh, ketgan ekan sakkiz yuz so'mdan olishgan ekan yetti million ikki yuz ming so'mlik sement olishgan ekan yetti million ikki yuz so'mlik sement to'qqiz tonna almatura o'n uh, ikkilikdan ikki yuz metr olgan uh, ekan poydevorni o'ziga ikki yuz metr almatura to'rt mingdan olishgan ekan sakkiz yuz ming so'mlik almatura olishgan um, ekan tagini nechchi qator tashlangan almatura bir bir sloygamiuch qatar sotilimi yo ikki qatormi ikki qatar ikki qatar tashlalgan ekan nimasiga buni tagishasi ham bor ikki sloyda tashqari pushk ham bor a nechigina necha qo'yilgan paдушкa'tsh o'ttizga yetmish unga tashlalmagan a nechinchi соga tashlangan paдrуsкkadan keyin birinchi sloygami yo oxiridagi sloygami armaturausdan keyingiga o'rtadagi sloyga tashlalgan ekan padrуsкаdan keyingi sloyimizga ikki qator o'n ikkili armaturadan ikki yuz metr olishgan ekan to'rt mingdan sakkiz yuz minglik armatura olishgan betonimizni общий nimasini bilishmaydi ekan narxni yozib qo'yishan betonni quyib bergan o'sha nimasi общий summasi usta puli 6 millionlik bo'lgan ekan ohiy o'sha tagidagi quyib bergan usta haqqi mana ikki sloy chiqqan ellikdan va tagida o'sha yana yetmish подуsка qu'yilgan bu yetda dasht zonasi bo'lganligi uchun yorilish nisbatan juda yam kam bo'ladi quruq dasht shag'alli joylar shuning uchun Ya bizda unchalik almaturani ko'p tashlashmaydi yorilish juda kam bularni aytdik mana olti millionlik usta puli bo'lgan ekan quyib berishgan ekan общий uyimizni prоyектni ustalarimiz quyib chiqarib nolga chiqarib berishi olti millionga to'xtagan ekan usta pulni o'zi keyingisi pishgan g'ishtimiz o'n ming dona pishgan g'isht olishgan ekan besh yuz so'mdan kelib tushgan ekan pishgan g'isht bilan xom g'ishtni aralashtirib urishgan ekan man ko'rib turganingizdek o'n ming dona g'isht besh yuz so'mdan olishgan ekan 5 millionlik pishgan g'isht xomg'oshimiz yigirma sakkiz mingta ketgan ekan xomg'oshimizni ikki yuz sakson so'mdan olishgan ekan e, 8 millionlik xomg'isht olishgan ekan общий mana yigirma sakkiz mingta g'isht ketgan ekan xomg'isht 28 sakkiz mingta xomg'isht o'n mingta pishgan g'isht obщий 38 sakkiz mingta bo'lyaptimi o'ttiz sakkiz g'ish ketgan ekan bunimizga keyin rastvoriga qum olishgan ekan an nimani orasiga urib ketgan pishgan g'ishimiz orasiga sementoviy rastvor qilingan ekan bunimizga bir e, kamaz qum olishgan ekan 600 mingga bizda zig'ir qum deb qo'yadi bir xil joyda shilqim deydi shilli qum deydimi nima deydi zig'ir qum deydi, de, deydi. har xil shevalarda aytiladi xullas qum qumimiz bir kamaz qum 600 mingga bir kamas qum olishgan ekan keyin bunimizga pishgan xomg'ishimizi orasiga urgani tuproq olishibdi o'zimizni sha mahalliy tuproqdan kamazini ikki yuz mingdan to'rt yuz mingga ikkita kamazd to'kib turibdi uni keyin o'sha ustalarimiz bilishadi elab turib keyin ekan bir kamaz rastvori tuproq qum olishgan ikki kamaz o'zimizni mahalliy qumlardan ikki kamaz olingan to'rt yuz mingga ikki yuz mingdan keyin bu rastвori orasiga urib ketgan bir tonna ohayga olishibdi yetti yuz so'mdan yetti yuz minga bir tonna oxayga olingan keyingi masalamiz g'isht ustalarimizni puli xomni ham pishgandi ham hammasini bir yuz qirq so'mdan urib berishibdi homyo pishgani bitta narxda urilibdi bir yuzi qirq so'mdan uirgan dedingiz a yoki yozilmabdi hali aytishdi bir yuz qirq so'mdan pishgani ham xomni ham hammasini bitta narxda kelishilibdi g'isht urgan g'isht ustalarimizni pullari besh million uch yuz ming bo'libdi oбщий mana shu uyimizni bitguncha 38 sakkiz mingta o'sha g'ishtimizni besh million uch yuz mingga usta puli bo'lgan endi seysma seysmaga shag'al olishdi ощий semageshikni ustidagi ham tepadagi em ham hammasi bitta quyilib ketibdi uni ham shunday do'ngicha gaplashgan ekan sesmaga shu ikki kamaz shag'al ketibdi uch yuz mingdan olti yuz mingga to'ktirishgan ekan ikki kamaz bemalol yetib ozgina ortibman qolibdi juda baquvvat qo'yilgan qirqqa menimcha qirqqa ellik qo'yilgan bo'lsa kerak 50, byer ellik qirqqa ellik ikki kamaz shahar ketbdi nima sheveni olmadizmi desam shevani olinmagan deydi o'sha kamazlarda elangan shaharlar kelariekan o'shandan ikki kamaz ketgan ekan ikki kamaz shaharmi uch yuz mingn olti yuz ming ikki tonna sement ketibdi bunga отдельноo'ziga ikki tonna sement sakkiz yuz so'mdan bir million olti yuz mingga ikki tonna sement olishgan almatura 400 metr olish tepasiga 400 metr almatura 4000 dan 1 million 4000 dan bo'lgan 400 metri 100 metr to'rt ming sakkiz million olti yuz ming bir million olti yuz mingga almatura olingan 400 metr tepasiga o'sha ikki qator 14 lik 12 o'n almatura tashlangan ekan 400 metr 4000 so'mdan 1 million olti ming so'mlik almatura olishgan ekan seysman usta puli общий quyib berishi karkazini to'qib berishi hammasi bo'lib 3 million olishgan ekan uch millionga o'sha karkazini to'qib ikki qatar tashlalgan ekan o'n ikkilikdan seysm quyib hammasi bo'lib 3 million usta puli bo'lgan ekan balkim bu kimlar uchundir arzondir boshqa viloyatlardan ko'rishib turib arzon deyishyapti kommentariyada har xil kommentariyalar yozishyapti şey kimdir arzon deyapti kimdir sizlarda qimmat degan deyapti yani, endi to'g'ri tushunamiz to'g'ri bir xili joylarda rayonlarda arzonroq qimmatroq bo'lishi mumkin bizni hozir qishloq sharoitida shunaqa ko'pchilik lekin arzon ekan ekansizlar deyapti lekin bizda haqiqatdan mana shu reальный narxda shunaqa e, narxda qilinyapti yani mana bu uyimizni orqa tomon ko'rinishi hozir общий summani aytib o'tamiz qanchag shu darajaga kelganini olti yuz kilo semen ketdi oldiyu orqasiga manaqa qilib знопо qilishgan лестница qilishgan olti yuz kilo semen ketgan keyin o'sha qoldiq o'sha yerdagi hali aytib o'tganimizdek ozgina yarim kamazdan ozroq yarim kamazdan ko'proq shag'al qolgan ekan o'sha shag'al bilan bo'pti bemalol bu o'sha uyimizni orqa tomoni hovliga chiqish xod qo'ygan bu yonbosh tarafi mana qo'yishgan hozir uylarimizni razmerini aytib o'tamiz общий ichidagi koridor uzun koridor nechchi uylarimiz razmeri nechchi hali yani, ko'rsat ko'rdilari boshida salomlashganimizda oldi tarafidan lestniца boshqacha chiqqan oyisimon bo'lib bu mana uyimizni orqa tarafida ekan общий bir millionga quyib beribdi bir millionga qu'yib berdida uni bir millionga usta pulini quyib berishibdi olti de, yuz kila semen sement ketibdi sement shahal o'sha yerdan o'sha ortgan qolgan shahallardan bemalol yetdi deyishyapti xudo xohlasa bu orqaga chiqadigan nimasimana bu taraflari mana bog' giloz bog'lar mana bu trafshu ko'rib turgan xashaklargacha chegara ekan o'n besh yigirma sotix uy joy ekan juda chiroyli menga yoqdi o'ylayman sizlarga ham yoqqan bo'lsa kerak afsuski bu uyimizni proyekti yo'q ekan shu hali aytib o'tganimizdek ustalarimiz borib o'sha ukamizga yoqqan uyni ko'rsatishgan ekan o'shani shunday ko'rishib turib o'sha yerda уже сразу eslab qolishib kelishib tikib shu yerda qilingan narsa ekan eslari shunday o'zimi ustaaniiz bo'lsa hozir ko'rsatib o'tamiz shunday' ko'zlari ko'rib qilib olsa ham bo'lsa kerak meni fikrimcha 7 xona uy ekan shu koridor bilan 7 xona koridor bilan 7 xona bo'lyapti a общий koridori bilan 7 xona hurmatli obunachilar mana hozir общий o'sha qog'oz bo'yicha yozilgan nimalarni hisoblab chiqdik mana bu orqasidagi quyilgan mana лестницаri oldida qo'yilgan lестница hammasi bo'lib 45 besh millionga mana shu darajaga kelib to'xtayapti uyimiz mana realni qilingan narxi mana 45 besh millionga shu darajaga hozir kelib to'xtadi endi qolgan ishi to'rtsin tashlashi tom yopishi keyin shipir qoqishi ular otdelьно yana xudo xohlasa hisob kitob bo'ladi qisqacha ma'lumot berib o'taman teraklarni o'shab ustiga to'rsin tashlab berishi yigirma ming so'mdan bitta teragimizni chopib tashlab shipirimizga murlat chiqarib berishi yigirma ming so'mdan bo'lyapti tomni bitta uyni tomini yopish o'rtacha s to'rtga uch to'rtga uch yarim shunaqa uylarmiz bitta tomini yopish besh yuz ming olti yuz ming so'm o'sha shox shabbat tashlab loy bosib berishi shunaqa besh yuz ming olti yuz ming so'm bo'lyapti shiprimizni bir dona shiprimizni o'sha karkazini to'qib qoqib berishi o'n sakkiz mingdan yigirma ming so'mgacha ekan bizni qishloq sharoitida bugungi kunda hozir shunaqa ustalar ham shunaqa narxda qilishyaptiki o'n sakkiz ming yigirma ming so'm ekan shipirni yopishi qolgani endi har xil ekan metr kvadratiga ketar ekan yigirma ming o'n besh ming har xil ekan uni yana xudo xohlasa nasib qilsa uyimizni o'sha bitishiga qarab etapma etap nasib qilsa yana syomka qilib chiqaramiz xudo xohlasa hozir endi uylarimizni raзмerini aytamiz qirq besh millionga shu darajaga kelib to'xtabdi a qirq besh millionga o'sha noldan boshlab usta puliyu ustalarimizni yeb ichgan oziq ovqatlari расxodlari hammasi bo'lib qirq besh millionga mana shu uyimiz shu darajaga kelgan hozir yetti xonali uyimiz shu darajaga kelgan endigi masala koridorimiz nechchi endi qolishi ichi o'n uch oltmishga ikki o'n ikkiyu o'nga o'n uch oltmish qolishi o'n uch metr oltmish santimetrga ikkiyu o'n santimetr ekan mana koridorimiz juda keng solingan ekan osha koridori u boshidan t eshik qo'yilgan bu tarafga mana ko'cha tarafga qarab chiqib ketiladi a eshiklar nechchi nostandartmi bu ikki qanatli qo'yilganmibir yigirma ikki qanatli qo'yilgan ekan narigi taraf ham bu tarafga ham bir xil endi bu tarafdan boshlayik bir boshdan bu yermi nima bo'ladi buyer dushimiz juda katta solingan ekan nechiga nechi bu 3 uchga to'rt keyi bo'ldiramiz buni uchga to'rt rаздевелкасi bilan раздевалкаsi bilan o'sha дуs отопление hammasini ichida bo'laimi котел bo'larkan chetdan tarqaydi bu yerda katyol, отопления раздевалка dushimiz, o'sha душевой nimamiz shu yerdan bular ekan mana bu yerga 3 ta fortichкka qo'yilgan bu yerdan keyin bo'linarekaн перегородкa o'sha xonalarga bo'linadi bu yerimiz uchga to'rta 3 to'rt bu yerimiz xommom ekan keyingisi keyingisi <iongülüyor> mana <Bondana> bu yerda ikkita deraza qo'yilgan ekan o'sha ko'cha tarafga qaragan bitta deraza va o'sha koridorimizga <laughs> qaragan bitta standart deraza qo'yilgan buni nechchiga nechchi bu bu to'rtga oltiyu qirq to'rtga oltiyu qirq bunimi to'rtga oltiyu qirq ekan bu yerda mehmonxona desa ham bo'ladi nima deydi yana спальный desa ham bo'ladi to'rtga oltiyu qirq katta xona ekan bu mana eshigimiz standart keyingisi eng o'sha uyimizni tashqaridan qaraganda o'ng tomondagi uyimiz ichidan qaraganda chap tomon tarafdagi uyimiz mana bu uchta deraza bor nimaga qaragan hovliga qaragan va bitta yonboshga sha ko'cha tarafga qaragan bitta derazamiz qo'yilgan ekan общий to'rtta deraza nechchiga nechchi bu o'sha qolishi to'rtga to'rt yetmish to'rtga to'rt yetmish uzunligi to'rt eniga to'rt uzunligi to'rt yetmish to'rtga to'rt yetmish ekan bu o'sha o'shaniz xonamiz buerm kelajakda o'sha televizor meloza ko'raydigan joy qilsa ham bo'ladi bu tarafimizham endi bu ham xuddi shu razmerdami yo'q bu uzunroq bu sal uzunroq to'rtga besh yarim bu to'rtga besh yarim bu uyimizn ichidan qaraganda o'ng tarafdagi to'rtga besh yarim ekan bunda uchta deraza qo'yilgan xolos uchta deraza va chorvoqcha hovliga qarab bog' tarafga qara bitta fortsha qo'yilgan ekan to'rtga nechchi dedingiz shmana besh yarimga to'rt oldida ni eng katta nimasi qancha derazani o'rnih bir oltmish bir oltimish qo'yilgan katta qo'yilgan ekan juda yorug' tushadi mana bu yerimiz bo'ldi ikkita шестгра keyingisi bu nechiga nechchi buto'rttort yarim to'rtga to'rt yarim bu yerimiz to'rtga to'rt yarim mana bu yerda ham bitta o'sha koridorga qaragan zalga qaragan bitta derazamiz bor ekan va o'sha bog' tarafga qaragan fortichkamiz bor ekan bu yerimiza mana mehmonxona desak ham bo'laveradi спальнiy desak ham bo'laeradi eng oxiridagisi bu nechchi endi bu kichikroq ekan a mana shu yerimiz sпальный bo'lsa kerak a kelajakda mana shu yer sпальный ekan bu yerda o'sha chorvoqqa qaragan bitta derazamiz bor bitta fortichka bor nechchiga necchi bu to'rtga uchu ellik to'rtga uch ellik qolishi mana to'rtga uch ellik ekan kichkinagina ixchamgina ham tezisi edi to'rtga uch ellik bu yera sпальный bo'larekan xudo xohlasa mana shu hurmatli obunachilar razmerlarini aytib o'tdik hammasini tagiga qora qog'ozlar tashlalgan ekan mana hammasiga uyimiz yoqqan bo'lsa o'zingizni fikringizni komentariyada qoldiring layke bosinglar afsuski chizmasi yo'q ekan chizmasi bo'lganda tashlab qo'yardik ukamiz ham hali aytib o'tganimizdek ustalar o'zlari ko'rishib borib qilishgan ekan oldidagi лестницаsi mana bu yea xudo xohlasa tekizlana a shu yer to'siladia devor bo'lib a x obu yerni oldi hovli bo'ladi mana oе nimalarni quyib qo'yishibdi semento'nga o'n ikkimio'nga o'n ikki metr ekan hozbu darozaxonamiz uch darvoza xonamiz 10 ga 12 metr hovlini qolishi bilnan shu hurmatli obunachilar <laughs> videolarimizda kamchiliklari xatolari bo'lsa uzr so'raymiz so'kinmaysizlar degan umiddamiz qo'ldan kelgancha syomka qildik yoqqan bo'lsa layk bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizni rivoji uchun подпелиться qilib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddamiz xudo xohlasa yana shunaqa uylardan harakat qilyapmiz topib chiqib qolsa сразу сyomka qilib sizlarga havola qilamiz e'tiborlaring uchun rahmat keyingi video syomkalarimizda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar musafir yurgan aka ukalarimiz o'z vatanimizda o'z vatanlaringda eson omonlikda oila a'zolaring aka ukalaringni bag'rida ko'rishguncha deb qolamiz rahmat